Bismillahirrahmanirrahim. Savol. Vasila nima? Vasila qachon joiz bo'ladi? Vasila deganligi vosita degan aslida. Ya'niki Allohning huzuriga biror narsani inson vosita qilishligi mumkinmi? Allohga uni eltaydigan bir vosita bo'lsin o'rtamda deb. Xuddiki masalan dunyoda ba'zilar shunaqangi misol qiladiki, bir podshoh oldiga kirmoqchi bo'lsang, to'g'ridan to'g'ri o'zing kirishligingga imkon berilmaydi. Qachon o'rtaga bir odam qo'yiladi, mana shu odam orqali o'sha podshohga murojaat qilinadi deb shuni Allohga qiyoslamoqchi bo'lishadi. Sen ham Allohga to'g'ridan to'g'ri yetolmaysan. Uning uchun o'rtaga nimanidir vosita qilishliging kerak deyishadi. Ana shu vositani vasila deyiladi arab tilida. Bu mana shu e'tiqod o'zi asli botil, shuning uchun ham uni ortidan kelib chiqayotgan ishlar ham botil bo'lib kelib chiqqan. Ya'ni bu e'tiqod asli botil deganligimiz dunyoni podshohlariga o'xshatib qo'yish Alloh taoloning. Ya'ni nimaga botil deyapmiz? Chunki dunyoni podshohlariga kirishlikda nimaga biz o'rtaga odam qo'yamiz? Chunki ular qo'rqadi. Chunki ular qo'rqadi oldiga hamma kirib ketaverishligidan. Hamma qalanqasan odamlar kirib unga bir zarar berib qo'yishi mumkin. Yoki hamma odam uni oldiga kirib urib uni bezor qilib yuborishi mumkin, holdan toyg'iz yuborishligi mumkin, uni charchatib tashlashligi mumkin. Shuning uchun xos odamlar uni oldiga kiradi deyiladi. Alloh subhanahu va taoloning haqida esa bu narsalar hech qaysi mumkin emas. Hech kim Allohga to'g'ridan to'g'ri murojaat qilib unga bir zarar yetkazib qo'ymaydi. Hech kim Allohga to'g'ridan to'g'ri murojaat qilishligi bilan Alloh taoloni bezovta qilib qo'ymaydi. Alloh taolo oyatda aytgandek, kullu yawmin huwa fi shan. Har kun Alloh bir narsa bilan mashg'ul. Lekin buni mashg'ulligi boshqa narsadan mashg'ul qilib qo'ymaydi Alloh taoloni. Bir insonning hojatini chiqarish bilan mashg'ulligi boshqa insonning hojatidan uni mashg'ul qilib qo'ymaydi. Mana bu qiyos shuning uchun ham aslidan botil bo'ladi. Shuning uchun Alloh taolo Qur'onda ogohlantirgandi. Fala tazribu lillahi al-amsal degan. Allohga bir narsalarni misol qilavermanglar. Masalan, mana qanaqa bo'ladi-ku bizda, Allohga ham shunaqa bo'ladi, deyavermanglar ya'ni. Ana bu demak aslidan shunaqangi botil bo'ldi. Shuning uchun asli shariatda hech qanaqangi narsa vosita emas. Hech qanaqangi Alloh bilan inson o'rtasiga vosita qilinmaydi. Buning dalil Alloh taolaning so'zi. Alloh taolo aytadiki oyatda, insonlar Allohga Robbimiz qayerda, qanday duo qilaylik deganda Alloh taolo oyat tushirdi. Va ida salaka ibadi anni fa inni qorib. Agar bandalarim men haqimda sizdan so'rashsa aytingki, men yaqinman dedi. Ujibu da'vata da'i idza da'an. Duo qiluvchi qachon menga duo qilsa, ijobat qilaman dedi. Ya'ni mana bu dunyo podshohlaridek emas mana. Shuning uchun bizda shariatimizda har masalada biz buni ko'p aytamiz. Asl hukm bo'ladi. Asl hukm degan asosiy hukm. Va mana shu asosiy hukmdan istisno qilingan hukmlar bo'ladi. Ya'ni masalan aytadiki, illo mana bu suratda mayli, joiz, shuni qilmasang ham deydi yoki qilsang ham deydi. Hamma masalan olib qarang, shu ikki narsa bo'ladi. Unda asl asosiy hukm bo'ladi. U asl asosiy hukmdan istisno qilingan hukm bo'ladi. Ana bu bilishlik buni nima foydasi bor bizga deyilsa, asl hukmni bilsak bizga foydasi shuki, kim kelib mana shu asl hukmdan biror narsani istisno qilib mana buni ham qilsak bo'laveradi desa, ana odamdan dalil talab qilinadi. Chunki sen bizdagi asl asosiy hukmga teskari chiqyapsan deyiladi. O'shani qilishga dalil olib kel deyiladi. U odam bizga aytishlikka haqqi yo'qki, qilish mumkin emasligiga sen dalil olib kel deyishga. A nima uchun desa, chunki asl mumkin emasligi, biz asl tomondamiz. Sen asliga xilof qildingmi? Istisno bor dedingmi? Istisnoga sahih, sarih dalil olib kel. Qur'ondan, sunnatdan ya'ni. Mana bu kim dalil olib kela olmasa gapi bekor bo'ladi. Dinda bid'at qilgan bo'ladi, gohida kufr, gohida shirk qilgan bo'ladi. Shuning uchun endi masalaga kirishsak, yuqorida aytganimizdek, asl asosiy hukm Alloh bilan inson o'rtasiga hech qanaqa vosita qo'yilmaydi. Bu aslinga dalil qani desa yuqoridagi oyat. Va ida salaka ibadi anni fa inni qorib. Bandalarim sizdan men haqimda so'rashsa, men yaqinman dedi. Alloh yaqin. Yaqinligi shu darajadaki, mana inson haqida Alloh taolo aytadiki, "Va nahnu aqrabu ilayhi min hablil varid." Biz insonga jon tomiridan-da yaqinmiz deydi. Mana bu bo'ynida urib turgan jon tomiridan-da yaqinmiz. Eng insonni
inga insonga yaqin narsa mana shu jon tomiri. To'g'ri qalbiga bog'lanadi. Lekin Alloh aytayaptiki, biz shundan ham yaqinmiz shunga, insonga deydi. Mana bildiradiki, Alloh bilan o'rtada hech qanaqa vosita shart emas. Yana bir dalil bunga, mana shu asliga Alloh taolo aytadiki, "Inna Alloha yahulu baynal mar'i va qalbihi." Alloh banda bilan qalbini o'rtasini to'sib turadi. Uning ichida ham Alloh mana boshqaryapti. Qalbini ham o'rtasini Alloh to'sib turadi, deyapti. Mana bu ham dalil. Bir necha dalillar xolos. Qur'onda bunaqa dalillar ko'p. Ya'ni Alloh bizga yaqinligiga Inna Alloha ma'ana degan dalillar bor masalan, Alloh biz bilan birga degan. Demak, xulosa shuki, asl hech narsa vosita qilinmaydi o'rtada. Endi shariat keldida yuqorida aytganimizdek, mana shu asldan ba'zi narsalarni istisno qildi. Ya'ni insonlar mayli mana shu narsalarni Alloh bilan o'rtangda vosita qilsang ham bo'ladi dedi. Bularda birinchisi amalingni vosita qilgin dedi. To'g'ri, ya'ni Alloh huzuriga hammaning duosi ham ko'tarilavermaydi. Lekin o'rtada nimani vosita qilaylik desa, amalingni vosita qilgin. Ana bu amalning sababi bilan Alloh keyin uni duosini mustajob qiladi. O'shanda ham Alloh uni duosidan g'ofil deyilmaydi, Alloh ko'rib turibdi, lekin Alloh qabul qilish kerak. Ana shu amaling sharofati bilan qabul qilaman dedi. Bunga dalil hadisul g'or, hali g'or hadisi 3 kishi yo'lda yurganda yomg'ir yog'adi. Bu ham sahih hadisda kelgan. Keyin ular bir g'orga panoh istab kirishadi. Haligi g'orga yomg'irdan panoh istab kirishgan paytida g'orning og'ziga bir tosh dumalab yiqiladi. Natijada g'orning og'zi berkilib qoladi. Ular toshni siljish olmaydi. Shunda aytishadiki, bu sizlarning holatlaringni Alloh biladi. Allohdan boshqa hech kim sizlarni bu g'orga kirganliklaringni bilmaydi. Shuning uchun har birlaring Allohga xolis qilgan bir amallaringni izlanglarda o'shani o'rtaga qo'yib Allohdan so'ranglar, ana shu g'orni og'zi ochilsin deydi. Qisqa uzun, shunda ularning birlari aytadiki, meni keksa ota-onam bor edi. Men ularni sut bilan sug'ormasdan uxlamasdim deb, mana shu amalini o'rtaga qo'yib Allohdan so'raydi. Agar shu ishimni xolis sen uchun qilgan bo'lsam, g'orning og'zini ochgin deydi. G'or og'zi qisman ochiladi, lekin chiqisha olmaydi. Ikkinchisi duo qiladi. Meni bir amakimning qizi bor edi, yaxshi ko'rardim. Undan fahshishni talab qildim, unamadi. Keyin ocharchilik zamoni kelgandan keyin haligi qiz yana kelib mendan bir yordam talab qilganda, men unga shu shart bilan yordam beraman dedim. Men bilan shu buzuqlikni qilsang, ana shu senga yordam beraman deganimda haligi qiz unamadi-da, keyin ochlikdan chidolmasdan, mayli roziman dedi. Haligi qizni men oyoqlari orasiga o'tirganimda haligi qiz yig'lab Allohdan qo'rqin dedi. Shunda men shu zahoti turib, haligi qizga atagan mablag'ni ham berib yubordim va o'sha ishni ham qilmadim deydi. Agar shuni sen uchun qilgan bo'lsam, bizga mana bu kulfatimizni aritgin deydi, g'orni og'zi ham ochiladi. Mana shunday qilib, uchinchisi ham bir xizmatkor ishlatgandim. U xizmatkorni keyin haqini bersam, kelishilgan haqni bersam, rozi bo'lmadi. Keyin alam qilib, alamidan ketib yubordi. Shundan keyin men uni birovni haqqi deb molini olib qo'yib, molini tijorat qilib, qo'y ichkilar olib, sotib, mana shu bilan molini ko'paytirdim. Hattoki bir vodiy qo'y ichkilar bo'ldi deydi. Keyin bir kun kelib, yana meni qarzimni bergin deb talab qildi. Shunda men unga haligi vodiydagi hamma qo'y ichkilar seniki, bor olib ketaver dedim. Shunda haligi ittaqilla va la tasahribi, Allohdan qo'rqin, meni mazhara qilmagin, meni haqqimni ber deydi. Shunda aytadiki, mana shu sening haqqingda butun vodiydagi qo'y ichkilarni hammasini berib yubordim deydi. Agar shuni ham sen uchun qilgan bo'lsam, bizdan bu kulfatimizni aritgin deydi. Natijada g'orning og'zi butkul ochiladi va chiqib ketishadi. Mana bu hadis dalilki, inson amalini o'rtaga qo'yishligi joiz mana. Mana shu amalini o'rtaga qo'yib, so'rashligi joiz bo'ladi. Ikkinchisi, vasilani joiz bo'lgan ko'rinishlardan biri shariatda kelgan Allohning ism va sifatlari bilan vasila qilish. Uni ham Alloh bizga Qur'onda o'rgatdi. Alloh taolo aytadiki, "Qul ud'ullaha aw ud'ur-rahman ayyamma tad'u falahul asma'ul husna." Ayting, Allohga duo qilinglar, Rahmonga duo qilinglar, qaysiki ismiga duo qilsanglar ham hamma asmo'ul husnalar unikidir deydi. Mana bunda Alloh o'rgatib qo'ydiki, inson asmo'ul husnalarga vasila qilib duo qilishligini. Ya'ni masalan, rizq so'ramoqchi, ya rozzaq urzuqni deydi.
Ey Razzaq, sen rizq beruvchisan deb rizq beruvchilik sifatini o'rtaga qo'yib, Allohdan rizq so'raydi. Masalan, Allohdan mag'firat talab qilmoqchi. Ya G'affar, ighfirli. Ey mag'firat qiluvchi zot, mag'firat qiluvchi sifatingni o'rtaga qo'yib so'rayapman, meni mag'firat qiling deydi. Va hokazo. Nima ikki talabi bo'lsa, o'sha talabiga monand Allohning ism sifatini o'rtaga qo'yib so'raydi. Mana buni Alloh yuqoridagi oyatda o'zi o'rgatdi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aksar duolarida shunaqangi duo qilar edilar. Bu ikinci turdagi vasila. Uchinchi turdagi vasila birovdan borib duo so'rashlik. Duo qil meni haqqimga deyishlik. Mana sahobalar kelib Rasulullohdan so'rashardi. Ya Rasululloh duo qiling. Yomg'ir yog'dirsin Alloh. Ya Rasululloh duo qiling. Rizq bersin Alloh taolo. Ya Rasululloh duo qiling. Meni jannatga qilsin. Va hokazo. Mana shunaqangi qilib solih insonlardan duo so'rashlik. Bu solih insonlarning shaxsiyatini o'rtaga qo'ymaydi. Mana sahobalardan Rasululloh tirik hollarida ham Rasulullohning shaxsiyatini o'rtaga qo'yishmasdi. Rasulullohning shaxsiyatini o'rtaga qo'yish to'g'risida kelgan hadislar hammasi zaif. Kim shunaqa hadislar rivoyat qilsa. Va bir hadis bor, bir ko'r inson keldi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni keyin oldiga kelib Rasulullohga aytdiki, ya Rasululloh, meni ko'zim ochilsin, Allohga duo qiling deganda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilarki, unga bir duoni o'rgatdilar. Payg'ambar o'sha duoni ichida keladi. Payg'ambaringni haqqi bilan sendan so'rayman. Meni duoimni mustajob qilgin deb unga Rasululloh o'rganib kelgan ekanlar. Mana bundan dalil chiqadiki, demak, mana insonni shaxsiyatini o'rtaga qo'ysa bo'lar ekan, deyishadi. U hadis aslida ularga qarshi hujjat. Chunki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hozir tirik bo'lib turganlari uchun uni oldida turibdilar-da Rasululloh. U insonga aytyaptilarki, mana men oldingda turibman. Men oldingda turib go'yoki, ya'ni amin deb turaman. Sen duo qilgin. Meni amin deganligim haqqim sababi senga duo mustajob bo'ladi degani. Ana shuni tushungan sahobalar, shuning uchun ham Rasululloh vafotidan keyin birorta sahobiy Allohga duo qilganda Rasulullohni o'rtaga qo'yib so'ramagan. Demak, yuqoridagi xulosaga qaytsak, ana shu uch narsa bilangina vasila qilinadi. Bundan boshqa kimiki bir vasilani bir inson joiz deb da'vo qilsa, yuqoridagi aslga xilof qilgan bo'ladi, undan dalil talab qilinadi. Kimdir kelib Allohning umumiy so'zini dalil qilishi mumkin. Alloh taolo oyatda aytadiki, ulaikal ladina yad'una yabtaguna ila robbihimul vasila. Ular robbilariga vasila istab duo qiluvchilardir deb Alloh taolo aytgan Qur'onda. Kimdir kelib aytishligi mumkinki, mana shu vasila mana Qur'onda kelyapti, deyishligi mumkin. Qur'onda kelgan bu vasilaning tafsiri yuqoridagi 3 ta vasilani biriga tushadi. Chunki bu mujmal deyiladi. Mujmalda har kim o'zicha tafsir qilib ketavermaydi. Mujmalni ma'nosini Alloh va Rasul o'zi aytadi. Alloh Rasul o'zi aytdi mana, ana shu 3 narsadagina vasila bor ekan, shariatni o'qib o'rganganda bundan boshqa biror narsada vasila nojoiz. Kim boshqa dalil keltirsa, yo zaif bo'ladi, u sarih bo'lsa ham, yoki sarih bo'ladi, lekin zaif bo'ladi, yoki sahih bo'ladi, lekin g'ayri sahih, sarih bo'ladi. Sahih bo'ladi, g'ayri sarih bo'ladi. Yuqorida aytganimizdek, hariga ko'rni qissasi sahih, lekin g'ayri sarih. Yana ochiq dalolat chiqmaydi undan. U sharhi bor. Yuqoridagi oyatni ham dalil qilishsa, vasila oyatini sahih, lekin sarih emas. Ochiq dalolat emas. Uni yuqoridagi ijmollik surati bor. Uni hadis bayon qildi. Va xuddi shuningdek Umar roziyallohu anhu qissasini dalil qilishadi. Rasululloh vafotidan keyin Umar roziyallohu anhu qahatchilik vaqtida Abbosni olib kelib, vasila qilishni so'radi deydi. Mana bu da hadis ham sahih, lekin g'ayri sarih. Ochiq dalolat chiqmaydi undan, aksincha ularga qarshi dalolat chiqadi. Chunki Umar undan Abbosni olib kelganligi dalilki, biror insonning shaxsiyati uligini o'rtaga qo'yib vasila qilish nojoiz ekan. Chunki bo'lmasam Rasulullohning qabri yotgandi o'sha yerda. Rasulullohning shaxsiyati ham o'lib ketmagandi. Rasululloh shaxsiyatini o'rtaga qo'yib so'ragan bo'lardi. Nimaga unda Abbosni talab keldi? Mana bu dalilki, Abbosni talab kelgandan maqsad Abbosdan duo talab qilib talab keldi. Oldimizda turib duo qilgin bizga deb, ya'ni ana bu duoni vasila qilish. Abbosni shaxsiyatini vasila qilayotganligi yo'q. Agar shaxsiyatni vasila qilish kerak bo'lganda Rasululloh shaxsiyati tirik, o'zi o'lsa ham shaxsiyati tirik. Demak, ana bu yerda Abbosni shaxsiyatini emas, Abbosni duosini vasila qilyapti. Ya'ni Rasulullohning amakisi bu deb mana shunaqangi hurmat bilan u kishini duosi mustajob bo'ladi inshaalloh deb umid qilgan holda u kishidan duo so'radi xolos. Ana bu dalolatlar, demak, yuqorida aytganimizdek g'ayri sarih, ochiq dalolat chiqmaydi. Ular nimaiki yuqoridagi asldan biror narsani istisno qilib
vasila qilishligimiz joiz desa, sahih, sarih Qur'on sunnatdan dalil keltirishlari kerak. Bunda qola fulan qola aylan degan gap ketmaydi. Ya'ni palonchi aytdi, pustonchi aytdi degan gap ketmaydi. Qur'on va sunnatga qaytilinadi. Bunga dalil Allohning so'zi: "Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allohi var rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir." Agar nima deki, talashsanglar Alloh rasuliga qaytaringlar. Qola fulan qola aylanga emas. Palonchi mazhabga, pustonchi mazhabga qaytarilmaydi. Palonchi shayxga, pustonchi shayxga qaytarilmaydi. Alloh rasuliga, ya'ni Qur'on sunnatga qaytariladi. Nimaiki o'shanda bo'lsa bor, nimaiki unda bo'lmasa, yangi paydo bo'lgan ish, yangi paydo bo'lgan ishlarda Rasululloh kullu muhdasatin bid'a, kullu bid'atin dalala va kullu bid'atin kullu dalalatin fin nar deganlar. Alloh a'lam.